Assalomu alaykum, Chorva Bo'ston kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun hafta kuniga seshanba, 17 fevral 2026-yil, Andijon viloyati Marhamat tumanidan bo'ladi. O'zimiz dehqon akalarimizdan bo'ladi. Bo'ylari 120 atrofida. 20 million 500 ming so'm, ozgina kami bor. Yo'l kirasi, доставка si vodiy bo'ylab ichida. Navbatdagi molimiz. 3 oylik bo'g'oz, 2 oyga olaverasizlar. Bo'ylari 120 atrofida. 18 million 500 ming so'm, kami bor. Bunisinichi? 17 million 800 ming so'm, ozgina kami bor. 5 oylik bo'g'oz, 4 oyga olaverasizlar. 17 million 800 ming so'm, 5 oylik bo'g'oz, 4 oyga olaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumanidan bo'ladi. Telefon nomerimiz 90 220 65 15 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar.